Bana hop ko'ramiz oxirgi imkoniyat. Nazirjon. Endi 10 bitta Spark qarang. Endi tushsa tushdi, tushmasa omaddi. Ko'ramiz. Lekin biz sizga chin dildan sababi 5 talab, 6 talab avtomobil berganmiz. Bundan keyin ham beramiz. Endi chin dildan Spark tushuni niyat qilyapmiz. Balkim tushar, xudo xolisa. Yaxshi niyat yarim davlat. Baraban asta sekinlik bilan to'xtamoqda va vodiylik vatandoshimizga bugun nima nasib etadi? Oxirgi imkoniyatlari. Hayajonli lahzalar va Jesco savdo belgisidan 32 million. Nazirjon, bugun sizga nasib etgani 32 million bo'ldi. Tabriklaymiz. Rahmat. Xursandmisiz? Xursandman. Endi bu omad, shu o'yinda mana onlayn ishtirokchi bo'lganingiz katta omad. Salomlaringiz, tabriklaringiz butun O'zbekistonga, yurtdoshlarimizga, marhamat. Omad shu muxlislariga, omad hammalariga. Meni qo'llab turgan shu hammaga omad tilayman. Chiqsin, yutsin. Sevgilaringizdan katta bag'. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yutgan yutug'ingiz yaxshi kunlarga nasib etsin. Nazirbek sizga muborak bo'lsin deymiz va biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Barabandan esa Jesco savdo belgisidan 32 million pul yutug'ini olib tashlayman. Va ko'rsatuvimizning eng hayajonli lahzalari. Jesco savdo belgisidan 32 million pul yutug'i mana barabandan chiqib ketmoqda. Va meni kayfiyatim biroz tushyapti, sababi nahotki bugun avtomobil sohibi topilmasa. Lekin buxorolik vatandoshimiz mana kulib turibdilar. Ranoxon, sizni oxirgi imkoniyatingiz. Ranoxon? Ko'rinyaptimi baraban? Ranoxon, mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz, Akmaljonga va Nazirbekka atalgan pul yutug'lari yomon emas. Lekin Spark undan ham zo'r. Bugun sizga Spark tilaymiz. Menimcha sizlar ham qo'shilasizlar, to'g'rimi? Bo'ldi. Demak, ko'ramiz. Ranoxon, qanaqa aylantiring? Bismillahirrohmanirrohim. Tushsa tushsin, shu qizga bitta Spark tushsin deb aylantiramiz mana. Ranoxo, atrofingizda baqiradigan, chaqiradigan yaqinlaringiz bor-a? Bo'ldi. Hozir agar Spark tushsa, birgalikda bir xursandchilikni amalga oshiramiz. Oxirgi imkoniyatlarim. Buxorolik vatandoshimizga qo'ng'iroq qilganimizda ular juda ham xursand bo'lganlar. Mana shu vatandoshimiz, ya'ni Ranoxo Salimovani G'ijduvonlik yurtdoshimizni oxirgi imkoniyatlari ko'ramiz. Birinchi uchlikdagi birinchi o'yin ishtirokchisini qo'lga kiritgan yutuqlari, hayajonli lahzalar va Spark! Spark! Ranoxon, tabriklaymiz! Kendildan mana hech qanday bo'sh yo'lak kirishmasdan qizil yo'lakda ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisidan Spark avtomobili muborak bo'lsin! Ranoxon! Ranoxon! Ranoxon, biz sizni chin dildan tabriklab qolamiz va azizlar, 137-chi avtomobil Buxoro, G'ijduvon, tabriklaymiz! Muborak bo'lsin! Karantinda yurtdoshlarimizga shunaqa quvonch ulashish biz uchun baxt. Chin dildan muborak bo'lsin, chin dildan tabriklaymiz! Xursandmisiz? Xursandman, xursandman. Choy tug'ilgan kunim, tug'ilgan kunimga katta sovg'a bo'ldi. Qachon? 12 aprelga. Bo'ldi, chin dildan tabriklaymiz. Mana tavallud topgan kuningizga eng zo'r sovg'a bu Spark bo'ladigan bo'ldi. Avtomobil muborak bo'lsin. Xudo xolisa, karantin tugagandan so'ng biz sizni xonadoningizga albatta tashrif buyuramiz va qo'ni qo'shnilar, yaqinlar, butun mahalla kuy, butun g'ijduvonliklar guvohligida mana shu Spark avtomobilni sizga topshirib qaytamiz. Avtomobil muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Xo'p, hurmatli o'yin ishtirokchilari, hammangizga kattakon rahmat deymiz. Bugun juda ham xursandmiz. Bugun birinchi uchlikdagi o'yinimiz ishtirokchisi buxorolik vatandoshimizga omad kulib boqdi va Spark avtomobili sohibasiga aylandilar. 137-chi avtomobil nasib etdi. Ranoxon, marhamat, niyatlaringiz, ko'nglingizdan nimalar o'tyapti? Gapiring, onlayn eshitishga tayyormi? Juda xursandman, shu yerga chiqqanimdan avvalambor.
Sağ olun, salomat bo'lin. Avtomobil muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Hurmatli o'yin ishtirokchilari, pul yutuqlarini qo'lga kiritgan aziz vatandoshlarimiz, Akmaljon Nazirbek. Bizni viloyatdagi dilerlarimiz siz bilan uchrashib, yutgan yutuqlaringizni xonadoningizga eltib borishadi va video albatta jo'natishadi. Ko'rsatuv so'ngida ushbu videoni yurtdoshlarimiz tomosha qilishlari mumkin bo'ladi. Hurmatli o'yin ishtirokchilari, mana shu qo'lga kiritgan yutuqlardan rozimisizlar? Ranoxon rozi mısınız? Rozumam, rozumam. Bir daha kursanmaz. Halol eken mi, omad şu oynası bölerken mi? Omad şu, halol eken. İşonuna omad şuğa. Hop, Akmal Can, sizin fikriniz omad şu hakkıdır. Omad şu hakkıydı, ne eken hakkı? Hakkı. Vadilik vatandaşımız, Nazır Bey. Omad şu, ne eken? Nazır Bey. Sizin kodak onu rahmet, yutken, bana şu yutuğuyla yakışıklı hizmet kılsın. Sağ ol iyiyle. Va sizlarga ham maslahatimiz har doim qo'lni ko'p-ko'p yuvib, maskani taqib, iloji boricha ko'proq uyda o'tiringlar. Bizning kuzatishda davom etinglar. Aziz vatandoshlar, sizlarga ham xuddi shu tavsiyani beramiz. Ko'proq qo'lni sovunlab yuvib, mana gigiyena qoidalariga rioya qilib, niqoblarni taqib, iloji boricha imkon qadar uyda o'tiring. Biz siz uchun xizmat qilmoqdamiz, siz biz uchun uyda o'tiring va biz tomonidan qiziqarli bo'lgan dasturlarni kuzatishda davom eting. Birozdan so'ng yana g'oyibona ko'rishamiz. Meni yurtim telekanalida Omad Show teleoyini davom etadi. Meni yurtim telekanalida Omad Show teleoyini 73-chi ko'rsatuv davom etmoqda va o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Birinchi uchlikdagi o'yinimiz ishtirokchisiga buxorolik vatandoshimizga Spark avtomobili nasib etdi. Va qolganlarga yirik miqdordagi pul yutuqlar nasib etdi. Ko'ramiz, ikkinchi uchlikka nima nasib etadi. Bugun nechta avtomobil o'z egasini topadi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz esa yana bir bor eslatib o'tamiz. Ko'rsatuvimiz homiylar haqida ma'lumot beramiz. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisi, LST savdo belgisidan LST suxariklarni biz sizga tavsiya qilib qolamiz. Va yana bir yangi mahsulot, bu ham LC savdo belgisidan, bu LC pistalari. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, juda ham bir sifatli bo'lgan mahsulotlar. Va Omad Show teleoyinining doimiy homiysi bu Jesco savdo belgisi. Jesco savdo belgisidan 10 ga yaqin mahsulotlarni biz sizga taklif qilamiz. Bu Jesco sharbatlari, Jesco energiya ta'mli ichimliklari, Jesco mineral gazli gazsiz, anor olmoqchi ta'mdagi Jesco gazlangan sharbatlari. Jesco savdo belgisidan pechenyelar, shokoladlar, mana shirinliklar, bolajonlar uchun bir qancha mahsulotlar, Jesco trubochkalari, Jesco vaflilari. Xullas, bularning barchasi Jesco qandolot mahsulotlarini biz sizga tavsiya qilamiz va Jesco savdo belgisidan yana antiqa bo'lgan, ajoyib bo'lgan, mazali bo'lgan mahsulot bu Jesco tez tayyorlanadigan lapchalari. Qalampirli, qalampirsiz uyda Omad Show teleoyinini Jesco mahsulotlari bilan bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu mahsulotlarning barchasi Jesco savdo belgisidan ajlar. Omad Show teleoyinida yana homiylarimiz Nasad va J+ savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan meva va nektarlar. Juda ham sifatli bo'lgan, dunyoning xohlagan brendi bilan bemalol tenglasha oladigan mazali bo'lgan va super narxda bo'lgan ushbu mahsulotlarni sizlarga tavsiya qilamiz. Bu Nasad va J+ savdo belgisi mahsulotlari, meva va nektarlar. Aziz homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni bemalol xarid qilishingiz mumkin. Endi esa katta mamnuniyat ila Omad Show teleoyinimizga taklif qilingan onlayn tarzda mana monitorda paydo bo'lgan o'yinimiz ishtirokchilari bilan birin-ketin tanishsak bo'ladi. Birinchi ishtirokchimiz Matlubaxon Bobojonova Xorazm viloyati Gurlan shahridan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gurlan tumanidan a? Gurlandan, Gurlandan. Gurlandan, Gurlandan. Matlub opa, kayfiyat qanaqa? Kayfiyat yaxshi, a'lo kayfiyat. Endi yurtimizda mana karantin sababli sizlar bilan onlayn rejimda mana meni ko'ryapsiz, to'g'rimi? Ha, bu. Baraban ko'rinyaptimi? Ha,
Aha, ko'rinyapti baraban. Bugun endi Matlub opa, o'yin qanday bo'lishdan qat'i nazar, mana barabanni siz o'rningizga men aylantiraman va random programmasini ham men ishga tushirishim kerak. Sababi keyingi o'yin ishtirokchisini aniqlashim kerak. Shunga siz rozilik bildirasizmi? Albatta, albatta roziman. Bo'ldi. Qanaqa yutuq qo'lga kiritishdan qat'i nazar, xafa bo'lmang, sababi eng kam pul yutug'imiz bilasiz, 30 million. Sağ olun, salomat bo'ling va biz mana xorazmlik vatandoshimizni roziliklarini olib, navbatdagi o'yin ishtirokchisini aniqlashga kirishaman va men yana random programmasini ishga tushiraman. Marhamat. Diqqatimizni yana monitorga qaratamiz va omad shou teleoyinining keyingi 74-chi soniga keladigan yurtdoshimizni telefon raqamlari hozir monitorda paydo bo'ladi va ularni chin dildan muborakbod etishga tayyorman. 91 kodi bilan 425 93 95 abonentini chin dildan tabriklab qolamiz. Va nasib etsa bog'lanib ko'ramiz. Xo'sh, 91 kodi bilan 425 93 95. Mana operatorlarimizga yana bir bor murojaat qilamiz. Yirik planda ko'rsatsin. Ushbu baxtli, omadli bo'lgan yurtdoshimizga mana qo'ng'iroqni amalga oshiraman. Nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti azizlar? Yana bir bor qo'ng'iroq amalga oshiramiz. Juda ham ko'pchilikda aloqa mavjud emas. Menimcha chekka-chekka joylardan, chekka-chekka nuqtalardan bo'lsa kerak. Afsus, afsus deb qolamiz. 91 kodi bilan 425 93 95 abonentini tabriklab qolamiz. Operatorlarimiz albatta kun mobaynida, hafta mobaynida bog'lanishadi va keyingi ko'rsatuvimizda ushbu abonent egasi onlayn tarzda o'yinimizda mehmon bo'ladilar. Omad shou teleoyinida navbatdagi o'yin ishtirokchisi Samarqand viloyati Pastirg'om tumanidan Mohidilxon Karimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mohidil aka, charchamayapsizmi? Charchaganim yo'q. Kayfiyat qanaqa? Bilasizmi, biz Pastirg'omga juda ham ko'p marotaba mehmonga borganmiz. Agar xabaringiz bo'lsa, Kobalt avtomobilini ham topshirganmiz. Ha. Qo'ni qo'shilmasmi, tanimaysizmi? Doniyor ismli yigitga nasib etgan. Ha, taniyman. Demak, Omad shouni doimiy muxlissiz. Ha, shunday. SMS kim jo'natgan edi? O'zingizmi yo'q, boshqa birovmi? O'zim jo'natganman. Baraka toping, bugun sizga kamida Spark nasib etishini tilab qolaman. Nasib. Bugun endi barabanni siz aylantira olmaysiz, sababi ko'rsatuvimiz onlayn tarzda. O'zim aylantiraman va random programmasini ham o'zim ishga tushiraman. Keyingi o'yin ishtirokchisini ruxsatingiz bilan aniqlaymiz. Xo'sh, Samarqandlik yurtdoshimizning roziliklarini oldik va keyingi ko'rsatuvimizga keladigan yana bir omadli vatandoshimizni aniqlashga kirishamiz. Random programmasini ishga tushiramiz. Ko'ramiz, kimga omad kuni boqadi. Keyingi ko'rsatuvimizga yana kim keladi? Yana qaysi vatandoshimiz onlayn rejimda ushbu dasturda ishtirok etadilar? Xo'sh, hayajonli lahzalar va 93 kodi bilan 720 90 98 abonentini tabriklaymiz va darhol ularga ham qo'ng'iroq amalga oshiriladi. Xo'sh, bog'lanishga harakat qilamiz. 93 kodi bilan 720 90 98. Mana juda ham chiroyli raqam. 93 kodi bilan 720 90 98 abonenti. Ko'taring, ko'taring. Go'shakni ko'taring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni mening yurtim telekanalidan bezovta qilyapmiz. Botirxon Imomxo'jayev bo'laman. Va alaykum assalom. Marhamat, o'zingizni tanishtiring, ismingiz. Olimjon, qayerda? Samarqanddan. Samarqanddan, Olimjon. Sizni tabriklaymiz, siz keyingi ko'rsatuvimizni mehmoniga aylandingiz. Keyingi ko'rsatuvimizda ishtirok etasiz. Va chin dildan tabriklab qolamiz, Olimjon. Samarqandning qayerida? Samarqanddan, Siyob tumanidan. Siyob tumanidan, juda ham yaxshi. Keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha deymiz. Operatorlarimiz siz bilan bog'lanishadi va ko'rsatuvimiz onlayn tarzda bo'lib o'tadi. Sog' bo'ling, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Azizlar, demak, mana Samarqandlik vatandoshimiz
pastor g'omlik yurtdoshimizni roziliklar bilan men random programmasini ishga tushirdim va yana bir samarqandlik vatandoshimizga bugun omad kuni bo'ldi. Juda ham xursandmiz. Omad shou teleoyinida bugungi ko'rsatuvimizdagi so'nggi o'yin ishtirokchisi yana Xorazmdan, Bog'otdan Intizorxon Jumoqova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Intizor opa, yaxshimisiz? Yaxshiman. Kayfiyat? Yaxshi. Hiç omad kulib boqadi deb o'ylaganmidingiz bana bugun? Qarang, sizga shunaqa baxt kulib boqibdi. Bilmagandik. Bugun endi mana onlayn tarzda o'yinimiz davom etmoqda. Kamida eng kami 30 million. 30 milliondan yuqori bo'lgan yutuqlar va Spark Tracker, Malibu va ikki xonali uy. Yaxshi. Bitta Spark bersa bo'ladimi? Bo'ladi. Yo, Malibu mi? Malibu. Malibu? Ha. Bo'ldi. Endi niyatga qarab, xudo xolisi bugun nasib etsin. Kamida Spark. Bo'lmasa Tracker, bo'lmasa Malibu. Jo bo'lmaganda ikki xonali uy. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ldi. Xo'p, Intizor opa, endi qarang. Barabanni o'zim aylantirishga to'g'ri keladi va random programmasini ham o'zim ishga tushiraman. Shunga siz rozilik bildirasizmi? Roziman. Bo'ldi. Xorazmlik vatandoshimiz rozilik berdilar. Random programmasini ham ishga tushiramiz. Barabanni ham o'zim aylantiraman, random programmasini ham o'zim ishga tushiraman. Demak, diqqatimizni yana monitorga qaratamiz va monitorda Omad shou teleoyinining keyingi ko'rsatuviga aniq keladigan vatandoshimizning telefon raqamlari hozir paydo bo'ladi. Marhamat. Xo'sh, ko'ramiz. Kimga omad kuni boqarkin yana? Demak, keyingi ko'rsatuvimizning so'nggi o'yin qahramoni aniqlanadi. Oxirgi o'yin ishtirokchisini telefon raqamlarini men e'lon qilishga tayyorman. 93 kodi bilan 352 65 65. Juda ham chiroyli raqam. Aynan mana shu abonentga omad kulib boqdi. Chin dildan tabriklab qolamiz va ularga ham vaqtni kechiktirmasdan qo'ng'iroq amalga oshiramiz. 99893 352 65 65. Mana operatorlarimizga mana yirik planni ko'rsatdik, mana chaqiruv tugmasini ham bosdik va bog'lanishga harakat qilamiz. Xo'sh, ko'ramiz kimga omad kulib boqarkin. Abonent apparati o'chirilgan. Yuchi xizmat doirasidan tashqari. Qaysilar nimalar bo'lyapti? Apparat abonenti возможно выключен или находится вне зоны. Balkim aloqa yaxshimasdir. Lekin ularning telefonlari o'chiq beryapti. Demak, hammasi tushunarli. Biz chin dildan ushbu abonent egasi 93 kodi bilan 352 65 65 abonentini chin dildan tabriklab qolamiz. Azizlar, 97 kodi bilan 217 77 77 raqamidan biz sizga qo'ng'iroq amalga oshiramiz. Boshqa soxta xabarlarga, soxta raqamlarga ishonmang. Biz faqat mana shu raqamdan sizga qo'ng'iroq qilib, sizni bezovta qilamiz. Agarda ushbu raqamdan qo'ng'iroq bo'lsa, siz bilingki, siz o'yin ishtirokchisisiz. Xullas, kimlandir bog'lana olmadik. Bog'lana olmagan yurtdoshlarimiz bilan operatorlarimiz albatta bog'lanishadi va keyingi ko'rsatuvimizda biz ular bilan yaqindan tanishib o'tamiz. Hurmatli o'yin ishtirokchilari, sizlarni uchalaringiz bilan ham tanishib oldik. Uchalaringizga ham omad yor bo'lishini tilab qolamiz va bugun sizlarga atalgan sovg'alar haqida ma'lumot beraman. Demak, katta barabanda 7 Spark avtomobili bugun sizlarni kutyapti. Super barabanimizda 1 Tracker, 2 Spark avtomobili va mega barabanimizda 1 Malibu va 2 xonali uy. Mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar sizlarni bugun kutyapti. Uchalaringizga ham chin dildan omad tilab qolamiz. Hech qanday qora yo'laklarsiz o'yin ishtirokchilari bilan baraban aylantirishni boshlasak bo'ladi. Tayyormisiz? Yana bir bor eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisi, ko'rsatuvimiz homiysi Jesco savdo belgisi va Omad shou teleoyinining doimiy homiylari bu Narsat va G+ savdo belgisi mahsulotlari. Hurmatli o'yin ishtirokchilar, demak, boshlaymizmi? Demak, Matlubaxon, Mohidil opamiz va Intizorxon opamizga chin dildan omad tilaymiz va baraban aylantirishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib Matlubaxon Bobojonova o'rniga barabanni men aylantiraman va aniqlanadigan yutuq samarqandlik Mohidilxonga aniqlanadi. Mohidilxon, tayyormisiz? Tayyorman. Bo'ldi, biz ham tayyormiz. Demak, barabanni chirpiray qilib aylantirishga harakat qilamiz. Xo'sh, mana
Hop, Mohidilxon, qachondan beri muxlissiz Omad Show'ga? Bir yildan beri. Asosan qaysi mahsulotlardan xarid qilasizlar? Disko, disko vaflilar, shokoladlari. Aha. Mana LST savdo belgisidan suxariklarimiz bor, pistili chiqdi bemalol uyda. Tatib ko'rib baho bersangiz bo'ladi. G+ bor, nafsat bor. Shularni sizlarga tavsiya qilamiz. Sizning birinchi imkoniyatingiz mana diqqatlari, nigohlari barabanda va ko'ramiz birinchi imkoniyatlarda qaysi yutuq. Birinchi imkoniyatingizda PSM avtosavdodan 32 million pul yutug'i. Mohidilaba nima qilamiz? O'yin. Qaroringiz o'yin, to'g'rimi? Bo'ldi. Men sizning qaroringizni qabul qilaman. Demak, PSM avtosavdodan 32 million pul yutug'i barabandan chiqib ketadi va biz PSM avtosavdoga alohida tashakkur izhor etamiz. Sababi Omad Show tele o'yinida har doim avtomobil g'oliblarini xonadonlarga avtomobil yetkazishda doimiy bizning hamkorlarimiz yaqindan yordam berib kelishmoqda. Karantin tugagandan so'ng barcha g'oliblarning xonadonlarida yana mehmon bo'lamiz va avtomobil yutuq egalarini xonadonlarda juda ham ko'p yaqinlari bilan qo'ni-qo'shnilar barcha vatandoshlarimiz guvohligida mana shu avtomobil topshirish marosimini davom ettiramiz. Biz esa ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Mohidilxon ana endi sizni ruxsatingiz bilan barabanni aylantiraman va aniqlanadigan yutuq intizor. Qarab turing, sizga hozir yutuq aniqlanadi. Nigohlaringizni barabanga qarating. Maylimi? Xo'p, ko'ramiz. Demak, xorazmlik yurtdoshimizni birinchi imkoniyatlari. Ya'ni Malibu avtomobilini orziqib kutgan Xorazmdan, Bog'otdan vatandoshimiz Intizorxon Jumoqovani birinchi imkoniyatlari. Intizorxon, siz nimani xarid qilardingiz? Qaysi mahsulotlarni? Xorazmda bor-a hamma mahsulot. Bor, hammasidan bor. Yaxshi. Bo'ldi, ko'ramiz birinchi imkoniyatingiz. Malibu'ni orzu qilgan yurtdoshimizni birinchi imkoniyatlariga qaysi yutuq? Yomon emas natija ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisidan 31 million pul yutug'i. Nima qilamiz? O'ynaymiz, o'yin davom ettiramiz. O'yinni davom ettiramiz albatta. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisidan mana 31 million pul yutug'ini barabandan chiqarib yuboramiz va mana. Demak, Omad Show tele o'yini davom etadi azizlar. Bugun ko'rsatuvimizdagi ikkinchi uchlikdagi birinchi o'yin ishtirokchisi Matlubaxon Bobojonovani birinchi imkoniyatlari. Intizor aka, ruxsat berasiz barabanni aylantiraman. Ruxsat beramiz. Matlubaxon, tayyormisiz? Tayyorman, tayyorman. Ha, mana shu ayollarimiz. O'zbekim ayollari faqat nigohlari barabanda. Ana. Xo'sh, ko'ramiz. Xorazmlik vatandoshimiz Matlubaxon Bobojonovaga birinchi imkoniyatlarni nima, qaysi yutuq tushadi? Matlubaxon, siz qanday mahsulotlar xarid qilasiz? Biz kichkina bilan to'q olgandik. Har doim muxlisimiz Omad Show'ga? Ha, ha, har doim. Qachondan beri muxlisiz? Nimalar xarid qilasiz? Nechta nechtadan? Ikkitadan olamiz, kichkina qizimga to'q olamiz, ko'pdan ko'p. Yaxshi. Mana birinchi imkoniyat ko'ramiz. Xo'sh. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisidan 33 million. Nima qilamiz? O'yin, o'yin. Men sizni tushundim. Yana o'yin. Mana 33 million. O'zbekim ayollarga pul kerak emas. Ularga faqat avtomobil va bu ayollarimizga iloji boricha faqat shu Spark. Sababi ayol kishiga Spark yarashadi. Uchalovingizga ham Spark nasib etsin deymiz. Bosh homiy LST savdo belgisidan 33 million barabandan chiqib ketmoqda. Hurmatli o'yin ishtirokchilari, uchalovingizda ikkitadan imkoniyat qoldi. Birinchi imkoniyat tugadi. Kayfiyat tushmadimi? Yo'q, yo'q. Xo'p, hurmatli o'yin ishtirokchilari, bilasizmi, bugun men nega xursandman? Xursandligimning sababi anchadan beri Omad Show tele o'yinida 3ta ayol qatnashmayotgan edi. Juda ham xursandman. Xo'p, davom etamizmi?
Biz devam etmemiz reisler ve oyun iştirakçılarının ikinci imkaniyetleri. Demek, baraban yan aylantıraman, matluba kalsızı ruhsatiz bilen ve anıklanadı yan yutuk, Samarkali yurdaşımız Mohidil Karimov anıklanadı. Mohidil abi, tayyar mısınız? Tayyar mı? Bana, koldan ki gençe kaptım aylantıra yapman. Mohidil abi, farzatlıdan ne işte? İşte. Ne işte oğul, ne işte kız? Toy kıldınız mı? Haa, iki oğul öğrenem. Kızımın turmuşka çıkıyam. Haa, ne işte? Ne bir ara ne işte? Ya kızım da yakında ilgiz kızlar buludu. Kimse oğlumda bitti oğlu. Bu kız, oğlumda iki de kızı var. Yine nasıl böyle kutayalım ikinci oğlumda. Bana şu navaralarını sonunu sanıp çarçap getin. Adaşıp getin. Kupayıp getsin. Kuramız. Kafe Fo mazasi kabirsin. Mutlaqo o'zgacha. McCoffee'dan 3ta sibirda. Doy bazmida oy kabi go'zal shirin porlaydi. Ammo qarangki, kelin ko'zlarida yosh. Doyda begona Farhod ham g'amgindi. U sevgilisini boshqa bilan ko'rishga toqati yo'q. Dasturxon noz-ne'matlarga liq to'la. Ammo mag'rur shirin ziyofat qilishni istamas. Stop. Ролтон кайфияти. Маккофи штаты бирда акциясида иштирок этинг. 1000дан ортиқ совғалар ва 12 та автомобил данбарини ютуб олинг. Икинчи имкониятингиз ва ҳаяжонли лаҳзалар. Вой, биттиги етмей қолди. Биттиги етмей қолди я, қариб. Ёмон эмас. Насат савдо белгисидан 35 миллион. Ёмон эмас. Махридлиб нима қиламиз? Oynayınız. 35 milyon Mohidil abi. Olmadınız, sınav kildik, oynayınız, ahırı getir. Bu halde, ben sizi düşündüm. Demek, bana Samarkalik vatandaşımızın kararlarını kabul kıldım ve barabandan Nasat Savdo Belgistan 35 milyon politoğu barabanı terk etmekte ve navbattaki YouTube kimge anıklanadı. Yana Xorazmga sayohat uyushtiramiz ve Intizorxon Jumoqovani ikinci imkoniyatlari. Intizor beshtasmi? Beshtasmi. Xo'sh, ko'ramiz. Intizor aka, sizda nechta farzandlardan? Ikkita farzandim bor. Ikkita farzandingiz bor. Juda ham yaxshi. Ha, yaxshi. O'zingiz nima ish bilan shug'ullanasiz? Uy bekasiga nima yetishmayapti shu payt qarang. Bitta Malibu yetishmayapti. Mana ko'ramiz. Xorazmlik vatandoshimizni niyatlari Malibu, lekin ko'ramiz ikkinchi imkoniyatlarda qaysi yutuq ularga nasib etadi. Barabanimiz asta-sekinlik bilan to'xtamoqda va jomonmas. Ko'rsatuvimiz bosh homisi LST Savdo Belgistan 34 million pul yutug'i. Hayır. Hop, bo'ldi. Endi o'zbekim ayollar nima desa shu de. Men ayollarni yaxshi ko'raman. Men ayollarni hurmat qilaman. Ayol borki olam munavvar. Ayollar bor uchun quyosh nur sochar. Ayollar bor uchun lab g'uncha ochar. Ayollar bor uchun go'zaldir bashar, ayollar bor uchun erkaklar yashar. Azizlar, biz onlayn tarzda meni yurtim telekanalda Omad Show teleoyinini 73-chi sonini davom ettirmoqdamiz va 2-uchlikdagi o'yinimiz ishtirokchisi Intizorxon ularga atalgan yutuqdan voz kechdilar va barabanni ruxsat bersiz aylantiraman va Matlubaxonning 2-chi imkoniyatlari. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Matluba opa, tayyormisiz? Tayyorlan. Matlub opa. Eshitilyapti, tayyormi? Bo'ldi. Demak, hammasi tushunarli endi internet. Biz texnik nosozliklarga uzr so'raymiz va Xorazmlik vatandoshimiz Matlubaxonga qaysi yutuq aniqlanadi. Mana barabanni qo'ldan kelgancha chirpiray qilib aylantiryapman. Matlubaxon, sizda nechta farzandlar? 3ta farzandim bor. Juda ham yaxshi. To'y qildingizmi? Yo'q, hali endi xudo xolasi. O'g'illaringiz kuyov bo'lsin, qizlaringiz kelin bo'lsin deymiz. Amin, aytganingiz kelsa rahmat. Xo'p, ko'ramiz. Xo'sh, hayajonli lahzalar va aytamiz.
Matlub abi sizge yutuk anıklandı. Cisco savdo belgisinden 34 milyon. Oynayınız. Elbette. Hop. Demek Cisco savdo belgisinden 34 milyon barabandan çıkıp getirdi. Kursatımız borgen sarı cüdeyen bir kızıkarlı tarzda devam etmekte. Sababı her bitti oyun iştirakçısının ahirgi imkaniyetleri. Cisco savdo belgisinden 34 milyon pul yutuğu barabandan çıkıp getirdi. Barabanda yutuklar sonu borgen sarı kemayı bormakta. Oyun iştirakçılarının son imkaniyetleri. Her bittiğinizde bitmeden imkaniyet var. Hani şimdi matlubu böyle keyfiyet düşmedi mi? Yok yok keyfiyet devam. Hali bitti imkaniyetiniz var daha hollisi. Hani şimdi sizi ruhsat izbilen barabanda aylantırımın ve Mohidilxon Karimovanın son imkaniyetleri. Mohidilxon ve kanaka aylantırı aytin. Kattım ro, sikir ro, on koldu. Kattım ro. Bana, cüdeyen bir kattım aylantışı ki, kırışama. Geçüsü çüsü ne, şu spark, şu üçere, ay olgi, biriyli. Vahidili be, Horazimli yurdaşlı korunu yaptı sizlige. O zaman spark çüsü bile bakıramız, hop. Hop. Demek gençler, Samarkandlı vatandaşımızın son imkoniyatları, ahir imkoniyatları ki Mohidilxon Karimovga nima aniqlanadi? Qaysi yutuqda baraban juda ham tez va qattiq aylantirildi? Ahir imkoniyatlariga qaysi yutuqda to'xtaydi? Ko'ramiz hayajonli lahzalar va nasib etsa yana bitta! Ut! Ah! Yana bitta yetmay qoldi. Nasab savdo belgisidan 38 million. Mohidilxon bu yomon emas 38 million. Albatta bu omad, omadga bog'liq. Bugun sizga nasib etgan shu ekan. Marhamat, fikr, niyatlaringiz, tilaklaringiz butun Samarqandga, butun O'zbekistonga. Mana shu Samarqand obidagilarga, Pastdarg'om tumanidagi meni tanigan bilganlarga, Chumash shahridagi tanigan bilganlarga, Qarshiqiliq qishlog'idagi, Mo'va qishlog'imdagi qo'shnilarim taniganlarga salom deyman. Omad choza, omad tilayman. Hakikaten uyuyunakken, min ışanmayan idim. Tanısam hem nümrünü kırıp, kimin ışandım. Kimingi nümrünü hem uzayım, uşa uyuyunakken. Uyunayınızlar, ümit bilen, yürekten, çin dilden uyunayınızlar. Niyet kılıp, çıkarsızlar, nasıl olsun. Sağ olun, salamat olun. 38 milyon pul yutuğu sizi mübarek bulsun deyimiz. Demek bugün Samarkandlık vatandaşımızın kolga kırıtken yutukları bu 38 milyon pul yutuğunu tashkil qilmoqda. Chin dildan tabriklab qolamiz. 38 million muborak bo'lsin. Rahmat. Xafa emasmisiz, Mohidilxon? Xafa emasmisiz? Xafa emasman. Rozimisiz? Roziman. Halol ekanmi? Shu o'yinga chiqqanimga xursandman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat deymiz va o'yinimizni davom ettiramiz. Ana endi Xorazmlik o'yinimiz ishtirokchisi Intizorxon Jumoqovani so'nggi imkoniyatlari. Qanaqa aylantirib beri? Chirpirak qilib aylantirib beri. Chirpirak qilib? Demak bizdan mana chirpirak qilib aylantirib berishni so'rashdi va biz qo'ldan kelgancha chirpirak qilib aylantiramiz. Xorazmlik vatandoshimizga Spark nasib etsin deb mana niyat bildiramiz. To'g'risini aytaman, Intizor aka barabanimiz juda ham katta va og'irgina. Yaxshi niyatda bildirib aylantirdik. İloyim nasib etsin Spark sizga. Endi siz Malibu degansiz, Spark tushib qolsa xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lmayman. Bo'ladimi Spark? Bo'ladi. Yaxshi, ko'ramiz. Baraban asta sekinlik bilan to'xtamoqda va bugun Omad Show teleoyinida o'yinimizning ishtirokchisi Intizorxon Jumoqovga Spark nasib etadimi? Xo'sh. Afsus. Cisco savdo belgisidan 32 million sizni bugungi pul yutug'ingiz. Tabriklaymiz. 32 million bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Gapiring, fikrlar, niyatlar, mulohazalar. Yaxshi, yaxshi bo'ldi, omadli. O'zbekistondagi hammaga salom, meni tanigan bo'lganlarga salom. Omad so'rab ekan, sizlar ham o'ylanglar va yutinglar. Rozimisiz? Roziman. Intizor aka, mana uyda qolib, uyda o'tirib yurtdoshlarimizga karantinda nima niyatlaringiz bor? Gapiring. O'zbekistondagi hammaga salom. Mana tanigan bilganlarga salom. Omad
Va albatta uyda o'tiring. Va albatta uyda o'tiring. Albatta, o'g'ishlaringiz azizlar, darhaqiqat biz ham shu fikrlarga qo'shilamiz va sizlarga ham maslahatimiz uyda qolib bizni kuzatishda davom eting. Intizor bizga kodagon rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz esa davom etamiz azizlar va o'yinimiz ishtirokchisi Matlubaxon Bobojonovaning so'nggi imkoniyatlari. Matlub baba tayyormisiz? Tayyorman, tayyor. Qanaqa aylantiring, qanaqa? O'zingiz bilasiz. Aylantirib farqi yo'q. Xo'p, barabandan, demak, 32 million pul yutug'ini olib tashlaymiz. Jesko savdo belgisidan mana 32 million barabandan chiqib ketmoqda. Mana rosayam hayajonli lahzalar, juda ham hayajonli. Ko'rsatuvimizning eng hayajonli soniyalari, daqiqalari desak xato bo'lmaydi. Omad show tele o'yini ko'rsatuvimizning eng hayajonli lahzalari, azizlar, o'yinimiz ishtirokchisi xorazmlik vatandoshimiz Matlubaxon Bobojonovaning so'nggi imkoniyatlari. Matluba baba, qanaqa aylantiring barabani, ayting. Mehr bilan aylantiring qani. Ana, qani. Mehr bilan, yurak bilan, qalb bilan. Ko'ramiz. Mana mehr bo'lsa, mehr. Mana mehr qancha kerak. Matluba baba, ko'zlaringizni yuming. Antikda o'zingiz qarab turishibdi, ko'zingizni yuming. To'rtta ko'z bilan qarayman deydilar, gap bo'lishi mumkin emas. Sizni nafaqat butun respublika, balki mana ikkita sizni bilan birga o'yin ishtirokchilari kuzatishmoqda. Barchani nigohi barabanda, hayajonli lahzalar va baraban asta sekinlik bilan to'xtamoqda. Xorazmlik vatandoshimiz Matlubaxon Bobojonovani so'nggi imkoniyatlarida ularga Spark nasib etadimi? Ko'ramiz. Xo'sh. Demak, voy! Ko'rdingizmi? Bittaga o'tib ketdi. To'xtasa bo'lardi. Afsus, ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisidan 35 million bugun sizga nasib etibdi. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Matluba baba, bu kichkina pul emas, 35 million ham. Bilasizlarmi, sizlarga bugun nima yetishmadi? Uchalavingizga. Biroz omad yetishmadi. Biroz omad bo'lganda tushardi endi. Bu omad shu. Bugun sizlarga nasib etgan shu ekan. Lekin 35 million ham kichkina pul emas. Matluba baba, tabriklaymiz. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Marhamat. Yurtdoshlarimizga samimiy niyatlaringiz, fikr, mulohazalar ayting. Hamma o'zbekistonlik aylanganlik bilan o'ynaylar, omad bo'lar, albatta yetasiz. Xorazmliklarga, gurlanliklarga, kommuna kolxoziga atirni salom. Omad shu rost ekanmi, o'ynasa bo'lar ekanmi? Shu rost ekan, o'ynanglar, kim o'yin ekan? Sizlar uyda o'tiringlar, chiqmanglar. Albatta, juda ham fikrlaringizga qo'shilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana shu yutgan yutuqlaringiz sizlarni yaxshi kuningizga xizmat qilsin. Bizni dilerlarimiz sizlarga ushbu yutuqlaringizni olib borib topshirishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammangizga kattakon rahmat. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Xo'sh, azizlar, mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Bugun o'yin ishtirokchilariga eng kami 30 milliondan pul yutuqlar nasib etdi va yagona avtomobil buxorolik yurtdoshimizga nasib etdi. Bugungi o'yin ishtirokchilarini mana shu qo'lga kiritgan yutuqlar bilan chin dildan tabriklab qolamiz. Azizlar, ko'rsatuvimizni an'anasiga aylangan yana qo'shimcha tarzda yurtdoshlarimizni rag'batlantirishda davom etamiz va an'anamizga aylangan 30 mingta yurtdoshimizni hisoblariga 2000 so'mdan pul ulashamiz. Hozir 100 ta vatandoshimizni random programmasi orqali aniqlab olamiz. Marhamat. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Mana 100 ta vatandoshimizni hisoblariga 2000 so'mdan pul taqdim etilmoqda va hafta mobaynida yana 29900 yurtdoshimizning hisoblariga 2000 so'mdan pul ulashamiz. Bu faqat Omad show tele o'yinida. Omad show bu ko'rsatuvlar orasida, shoular orasida eng ko'p sovg'a ulashadigan yagona show desak xato bo'lmaydi. Mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz, 100 ta vatandoshimizni biz random programmasi orqali aniqlab oldik. Yana hafta mobaynida 29900 yurtdoshimizga 2000 so'mdan pul ulashamiz va hisoblariga 2000 so'mdan pul tushayotgan yurtdoshlarimizni chin dildan tabriklab qolamiz. Mana shunaqa gaplar, yana bir bor eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz bosh homiysi LST savdo belgisi, ko'rsatuvimiz